Biz sotilay turgan uyimiz quyosh yorug'ligiga sal nitroq. Rasmlarni hozir birikib. Hozir qayerdasiz? Fundament quyilgan tak. Men xullas hozir shu tog'amni uydan ham sotib berib qo'yib berdiganini, shuncha hozir shu uyga keluvdim hozir. Shuni bir rasm pasimni internetga qo'yish uchun rasmimga keluvdim. Siz ham mana bo'lsa rasm pasimni nima qiling, internetga qo'yamiz, so'ray turganlar bo'lsa. Faqat quyoshda tiniq tushish kerak ekan. Hozir quyosh yo'qligiga men ham qiynalyapman.